Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda Yigitali Mamajonov hamda uning turmush o'rtog'i haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'tamiz. Jurnalist Yigitali Mamajonovga ayni kunlarda xorijda ekansiz. Bu safardan maqsad faqat ish emasligini hammamiz bilamiz, unashtirilibsiz. Nazarimda bundan ko'pchilik xabar topganga o'xshaydi. Unashtirildim. Mayli, to'g'risini ayta qolay. Uylandim ham. To'yimiz oila a'zolarimiz va faqat yaqinlar davrasida o'tkazildi. Demak, to'yingiz Chimkentda bo'ldi. Nega Toshkentda emas? Menimcha to'yning qayerda bo'lishi muhim emas. Turmush o'rtog'ingiz Chimkentlik ekan. Muhabbat shunday mo'jizaki, u millat masofa tanlamaydi. Bu tuyg'u bizga ayni kerak paytda qalbimizda paydo bo'lganidan xursandmiz. Rafiqangiz haqida gapirib bera olasizmi? Shaxsiy hayotim haqida omma oldida gapirishni yoqtirmayman. Shuning uchun turmush o'rtog'im haqida gapirmoqchi emasman. Asosiysi, u men uchun aziz va qadrli inson. Allohning istagi bilan bir-birimizga ko'ngil qo'ydik. Uning qaysi jihatlari e'tiboringizni tortdi? Uni ilk bor ko'rganimni yaxshi eslayman. Qadrdonlar bilan dam olishda edik. U ham oilasidagilar bilan hordiq chiqarishga kelgan ekan. O'shanda ikki oila a'zolari xuddi ko'pdan beri bir-birini bilgandek qadrdon bo'lib ketganmiz va keyinchalik ham tez-tez gaplashib turdik. Vaqt o'tgan sayin u mening prinsiplarim, xohish va tasavvurimdagi inson ekanligiga amin bo'la boshlaganman. Ijodingizni kuzatib turadimi? Aktyorligimni bilardi. Filmlarimni ko'rgan, doim ijobiy fikr bildirib, meni qo'llab-quvvatlaydi. Deya ta'rif berdi rafiqasiga Yigitali Mamajonov. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.